Assalomu alaykum. Efirda poytaxt informatsion dasturi. Xabar berganimizdek, Turkmaniston prezidenti Serdar Berdimuhamedov mamlakatimizda davlat tashrifi bilan bo'ldi. Oliy martabali mehmon tashrifining 2-chi kuni Samarqand shahriga bordi. Samarqand xalqaro aeroportida uni O'zbekiston Respublikasi prezidenti Shavkat Mirziyoyev kutib oldi. Turkmaniston yetakchisi davlatimiz rahbari hamrohligida dastlab Hazrati Xizr majmuasida bo'ldi. Davlat rahbarlari bu yerda mamlakatimizning birinchi prezidenti Islom Karimov qabriga gul qo'yib, uning xotirasiga hurmat bajo keltirdi. Qur'on tilovat etilib, marhumning haqqiga duo qilindi. Turkmaniston prezidentiga majmuada so'nggi yillarda olib borilgan ishlar, uning mazmun mohiyati haqida so'zlab berildi. Shundan so'ng mehmonlar qadim va betakror Samarqand shahri tarixi, ulug'vor me'moriy obidalar bilan tanishdi. Mirzo Ulug'bek nomi bilan ataluvchi majmuada ulug' bobomizning astronomiya ilmi taraqqiyoti yo'lida olib borgan faoliyati, boy ilmiy merosi, jahon ilm fani va madaniyati rivojiga qo'shgan hissasi e'tirof etildi. Rasadxonadagi izlanishlari mahsuli hisoblangan Ziji Jadidi Koragoni asrlar osha bebaho manba hisoblanadi. Majmuadagi har bir jihat mehmonlar e'tiborini tortdi. Amir Timur maqbarasi ziyoratida Qur'on oyatlari tilovat qilindi. Mehmonlarga mazkur majmuaning yaratilish tarixi, buyuk Sohibqiron bobomiz Amir Timur va uning davlatchilik siyosati, o'sha davrda ilm-fan va madaniyatni gullab yashnashi, umuman Temur va Temuriylar davri tarixi, dunyo sivilizatsiyasiga qo'shgan munosib hissasi haqida so'zlab berildi. Davlat arbobining o'rta asrlardagi faoliyati mehmonlar e'tiborini tortdi. Sharq gavhari Registon ham turkmanistonlik oliy martabali mehmonda katta taassurot qoldirdi. Rang-barang naqshu nigorlar, majmuaning bir-biriga o'xshamas me'moriy yechimi albatta ota-bobolarimizning aqlu zakosini yana bir karra namoyon etadi. Delegatsiya a'zolariga mazkur obidaning yaratilish tarixi, undan o'rin olgan Sherdor, Tillakori, Ulug'bek madrasalari haqida ma'lumot berildi. Turkmaniston prezidenti Serdar Berdimuhamedov bugun Samarqandga tashrifidan oldin ertalab Oliy Majlis yuqori palatasida Senat raisi Tanzila Norboyeva bilan uchrashuv o'tkazdi. Muloqotda ikki qardosh xalq manfaatlari yo'lida parlamentlararo aloqalarni yanada rivojlantirishning muhim jihatlari xususida fikr almashildi. Turkmaniston prezidenti Oliy Majlis Senatining yangi binosida yaratilgan sharoitlar bilan ham yaqindan tanishdi. O'zbekiston Respublikasi Oliy Majlisi Senatining 28-chi yalpi majlisida ma'qullangan qonunlar va ko'rib chiqilgan masalalar hamda O'zbekiston Respublikasi Konstitutsiyasiga o'zgartirish va qo'shimchalar kiritish to'g'risidagi O'zbekiston Respublikasi Konstitutsiyaviy qonuni loyihasining mazmun-mohiyati va ahamiyatini aholiga tushuntirish maqsadida Senatda doimiy asosda ishlovchi senatorlar ishtirokida Toshkent shahri tumanlarida uchrashuvlar bo'lib o'tmoqda. Konstitutsiya mustaqilligimizni mustahkamlash xalqimizning tinch, osuda farovon hayotini ta'minlashning muhim asosidir. Bosh qomusimizga kiritilayotgan o'zgartirishlar inson, jamiyat, davlat prinsipiga asoslangan bo'lib, milliy konstitutsiyaviy o'zlikni aks ettiradi va amaldagi konstitutsiyaga tub o'zgartirishlar kiritishni nazarda tutadi. Xususan, poytaxtimizning Yakkasaroy tumanida o'tgan aholi bilan senatorlarning uchrashuvida ham bugungi yangilanayotgan qonunchiligimiz haqida ma'lumotlar berildi. Bizani xalqimiz o'zi nihoyatda o'zini yerini, o'zini elini yaxshi ko'radigan xalq. O'zbek xalqidagi mehribon xalq yo'q. Shu nuqtai nazardan o'zimizni endi mehribonlik, mehr-muhabbat birinchi galda o'zini ona yurtidan boshlanadi. Mana shu ona yurtga muhabbat ham konstitutsiyaga yangi norma qilib belgilanishi vatanga muhabbat burchi to'g'risida. Bu ham ma'lumman bir umuman yengillik. Balkim dunyo konstitutsiyalarida ham bunday yengillik yo'q. Yoshlanishimga tarbiyalash masalasi ham mana kiritilyapti yangi konstitutsiyaga. Bu ham ma'lumman bizlar yoshlarimizni tarbiyasiga juda katta ta'sirni ko'rsatadi. Bola manfaatlarini, bolalarning jismoniy, aqliy va madaniy jihatdan to'laqonli rivojlanishi uchun barcha shart-sharoitlarni yaratish davlat siyosatining eng muhim ustuvor yo'nalishi ekanligi konstitutsiyaviy mustahkamlanmoqda. Ilmli, salohiyatli, iqtidorli yosh avlodni tarbiya qiladigan bo'lsak, davlatimizning kelajagi porloq bo'ladi. Uchrashuv davomida tuman faollari va yoshlar senatorlarga o'zlarining qiziqtirgan savollari bilan murojaat qilishdi. 73 ming aholining ovozi bilan saylangan deputat
tashabbus huquqiga ega. Ma'lumotlarga ko'ra, konstitutsiya loyihasi uchun o'tkazilgan umumxalq muhokamasida fan, ta'lim, tibbiyot va boshqa sohalardan jami 80 mingdan ziyod takliflar kelib tushganligi xalqimizning ertangi kelajagi uchun befarq emasligidan dalolat beradi. Bugun Oliy Majlis Qonunchilik palatasining navbatdagi majlisi bo'lib o'tdi. Majlisda dastlab konstitutsiyaviy qonun loyihasining umumxalq muhokamasi muddatini uzaytirish masalasi ko'rib chiqildi. Bugun xalq deputatlari Toshkent shahar kengashining 67-chi sessiyasi bo'lib o'tdi. Assalomu alaykum, hurmatli deputatlar. Sessiyada dastlab Toshkent viloyatidan Toshkent shahriga o'tkazilgan aholi punktlarini 2021-2024 yillarda kompleks rivojlantirish hamda kommunal xizmat ko'rsatish sohasini yanada yaxshilash chora-tadbirlari ijrosi xususida so'z bordi. Shundan so'ng Toshkent shahrida 2023 yil obod qishloq va obod mahalla dasturiga kiritiladigan mahallalarni tanlab olish to'g'risidagi Toshkent shahar mahalla va nuroniylardan qo'llab-quvvatlash boshqarmasi boshlig'ining hisoboti tinglandi. Uchrashuv davomida poytaxt aholisi hayotiga daxldor 10 dan ortiq ijtimoiy, iqtisodiy va siyosiy mavzudagi masalalar atroflicha ko'rib chiqildi. Sessiya kun tartibidan Toshkent shahar Ichki ishlar bosh boshqarmasi yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi tomonidan 2022 yil 6 oy davomida amalga oshirilgan ishlar hamda kelgusidagi ustuvor rejalar to'g'risida ham axborot berildi. Toshkent shahrida joriy yilning o'tgan 6 oyida qayd etilgan yo'l transport hodisalarining tahliliga kelsak, jami 413 ta yo'l transport hodisasi sodir etilib, bugungi kunda 5.7%ga kamaygan. Mazkur hodisalardan 377 nafar fuqaro tan jarohati olgan bo'lib, 36 nafar fuqarolar vafot etgan. Sodir bo'lgan yo'l transport hodisalarining sabablari o'rganilganda, piyodalar ishtirokida yo'l transport hodisalari jami holatlarning 233 tasi yoki 56.4%ni tashkil etib, 83 tasi piyodalarning qatnov qismini belgilanmagan joydan kesib o'tishlari oqibatida sodir bo'lgan. Hodisalarning 201 tasi haydovchilar tomonidan belgilangan tezlikni oshirganligi oqibatida sodir bo'lgan. Yo'l transport hodisalarini oldini olish borasida amalga oshirilgan ishlar to'g'risida gapirib o'tsak, piyodalar, ayniqsa voyaga yetmaganlar ishtirokida yo'l transport hodisalarini aholi gavjum bo'lgan joylarda transport vositalarining tez harakatlanishini oldini olish maqsadida 18 ta sun'iy yo'l notekslari o'rnatildi. Ko'cha va yo'llarga 2022 yilning 6 oy mobaynida 1105 ta yangi yo'l belgilari o'rnatilib, 536 tasi yaroqsiz holga kelgan yo'l belgilari almashtirilgan. Shu bilan birga Toshkent shahar transport boshqarmasi bilan hamkorlikda 140 ta chorrahalar o'rganib chiqilib, chorrahalarning ro'yxati shakllantirilib, Toshkent shahar hokimiyatiga topshirildi. Ishda tadbirkorlikni rivojlantirish sohada ishlab chiqaruvchilarni qiynab kelayotgan ayrim muammolarni hal etish masalasiga ham alohida e'tibor qaratildi. Jumladan, O'zbekiston Respublikasi Prezidentining 2018 yil 7 iyundagi har bir oila tadbirkor dasturini amalga oshirish to'g'risidagi qarorining Toshkent shahridagi ijrosi to'g'risida ham ma'lumot berildi. 2021 yilda oilaviy tadbirkorlikni qo'llab-quvvatlash dasturlari doirasida vakolatli banklar tomonidan jami 5056 ta tashabbuskorga 216.9 milliard so'mlik imtiyozli kredit mablag'lari ajratilib, 7495 ta ish o'rinlari tashkil etilgan. Toshkent shahri bo'yicha oilaviy tadbirkorlikni qo'llab-quvvatlash maqsadida vakolatli banklar tomonidan shu yil davomida 290 milliard so'mlik imtiyozli kreditlar ajratilishi rejalashtirib olindi. 2022 yilda 1 yarim yilligida ushbu reja bo'yicha davlat dasturlari doirasida jami 4912 ta tashabbuskorga 148.5 milliard so'm kredit mablag'lari ajratildi va 6400 tadan ortiq yangi ish o'rinlari yaratildi. Qisqacha aytganda, sessiya kun tartibidan joy olgan har bitta masala tag zamirida avvalo inson manfaati ustuvor. Zero yurt farovonligi aholi tinchligini ta'minlash va har jihatdan qulay yashash sharoitlarini yaratishga uzviy bog'liq. O'zbek va turkman xalqlari azaldan bir daryodan suv ichib, tinch, totuv, ahil va inoq yashab kelgan. Bugun O'zbekiston hududida yashab kelayotgan turkman millatiga mansub aholi vakillari ham shu yurt taraqqiyoti va rivojlanishiga hissa qo'shib kelmoqda. Muxbirimiz lavhasida ana shunday insonlardan biri haqida so'z yuritadi. Oilada farzandlarning tarbiyasida ma'naviy kamol topishida ota-onaning o'rni muhim. Chunki ota bilan ona farzandiga hayotda har tomonlama ko'zgudir. Qahramonimiz O'zbekistonda yashovchi turkman millatining vakili Kamoliddin Muxonov baxtiyor oilaning boshlig'i. U har doim oila a'zolariga vaqt ajratib, ularni xursand qiladi. Muloqot chog'ida ularning fikrlarini eshitadi va yo'nalish hamda yo'l-yo'riq ko'rsatadi. Farzandlarini yoshlikdan kitobga mehr qo'yishga undab keladi. Qo'shiq va musiqadan yaxshigina bilimga ega bo'lib, oila davrasida qo'shiq ham aytib turadi. Yaşlarım, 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 yaşlarım.
Kamoliddin Muxonov oilada go'zal qizlarning mehribon otasi. U bugungi kunini farzandlarga bag'ishladi. O'zbekiston va Turkmaniston hamdo'stligini farzandlarning ongiga yanada ko'proq singdirish maqsadida ularni O'zbekiston tarixi davlat muzeyiga olib keldi. O'zbeklar Turkman xalqi bilan bir daryoning suvini ichib, qadim-qadimdan do'st birodar, quda-anda bo'lib, ahil inoqlikda yashab, bir-birining urf-odatlariga, madaniyatiga ehtirom ko'rsatishadi. O'zbekiston va Turkmaniston xalqaro maydonda bir-birini qo'llab-quvvatlab keladi. Qahramonimizning muzeydagi suhbati ham farzandlarga ikki davlatning boy tarixini so'zlab berish bo'ldi. 1976-yilning 21-martida Qoraqalpog'istonning To'rtko'l tumanida tug'ilgan bu inson yoshligidan baliq ovga qiziqqan, sport bilan shug'ullangan. Hozirgi vaqtda ham sportning ancha turlariga qiziqishini davom ettirmoqda. Maktabni bitirib, avvalo Toshkent huquqshunoslik ijtimoiy ta'minot texnikumini, so'ngra hozirgi Toshkent davlat san'at va madaniyat institutini tamomlagan. Radiodagi faoliyatini 2005-yildan boshlagan. Shu o'rinda ijodiy jamoamiz bilan uning bir kunlik ish faoliyati va hayoti bilan qiziqdik. Qahramonimiz kasbi jurnalist bo'lib, Yoshlar radio kanalining turkman tilidagi eshitirishlari muallifi va boshlovchisidir. Kamoliddin Muxonov har doim xalqqa sidqidildan xizmat qilishga harakat qiladi. Uning ishtirokida hafta davomida 3 marta chaman dasturi va 1 marotaba Damja nomli interaktiv dasturi jonli tarzda olib boriladi va muxlislar bilan jonli muloqot qilinadi. Savollar berilib, ularning javoblari, fikrlari eshitiladi. 2007-yildan Yoshlar radiosida ishlay boshlaganman. Yoshlar radiosida turkman tilidagi eshitirishlar muallifi va boshlovchisiman. Asosiy maqsad, davlatni bizga qo'yib bergan maqsad vazifasi ikki xalqni, ya'ni o'zbek va turkman xalqining do'stligiga hissa qo'shish, qo'ldan kelguncha albatta ikki xalqning do'stligini mustahkamlash. Mana O'zbekistonda bir nechta turkman millat vakillari yashaydi, albatta do'st inoq bo'lib yashaydi. Biz shuni albatta tarannum qilamiz, xalqqa yetkazamiz, xalqni aytmoqchi bo'lganlari, urf-odatlar bor. O'zbek xalqi bilan turkman xalqlarining do'stligi bor, albatta bu yerda urf-odatlari bor, bir-biriga o'xshash, juda ham o'xshash. Muxlislar bilan albatta jonli tarzda muloqot qilamiz. Hamma efirlarimiz jonli tarzda. Men juda ham quvonaman albatta. Qahramonimiz 2008-yilda Turkmaniston prezidentining Oltin asr mukofoti sovrindori bo'lgan. U O'zbekistonda istiqomat qilib, ikki davlatning do'stlik aloqalariga hissa qo'shayotganidan faxrlanadi. O'zbek va turkman xalqlari o'rtasidagi do'stlik rishtalari mustahkamlanmoqda. Ishonamizki, ushbu hamdo'stlik yaqin kelajakda ikki davlatning rivojlanishiga xizmat qiladi. Toshkentda elektr energetika sohasini transformatsiya qilish va elektr energiyasini barqaror uzatish loyihasini ishga tushirishga bag'ishlangan tadbir bo'lib o'tdi. Mahfuza Muxtorovaning lavhasi ana shu haqda. O'zbekistonda elektr energiyasiga bo'lgan talab 2030-yilga borib 110 milliard kilovatsoatgacha oshishi kutilmoqda. Bu esa 2018-yildagiga qaraganda 2 barobar ko'p. Shu sabab tizimga zamonaviy tejamkor texnologiyalarni tezkor holda joriy etish kerak. Tadbirda ana shular haqida batafsil so'z yuritildi. Ma'lum qilinishicha, bu borada O'zbekiston energetiklari, Jahon banki guruhiga kiruvchi Xalqaro taraqqiyot assotsiatsiyasi hamda Yashil iqlim fondi bilan hamkorlik qilmoqda. Endilikda butun respublikamiz hududi bo'ylab yirik loyiha tatbiq qilinadi. Xorijiy tashkilotlarning qariyb 430 million dollar mablag'lari yurtimizda eskirgan energetika infratuzilmalarini modernizatsiya qilishga yo'naltiriladi. Respublikamiz bo'yicha 11 ta hududda jismoniy va ma'na eskirgan 22 ta podstansiyani modernizatsiya rekonstruksiya qilish, Toshkent viloyatida ijtimoiy soha obyektlarini, ishlab chiqarish quvvatlarini, sanoat salohiyatini oshirish maqsadida yangi 500 kilovoltli xalqa podstansiyasi hamda unga elektr uzatish tarmoqlarini qurish ko'zda tutilgan. Undan tashqari bugungi kunda raqamli texnologiyalarni joriy qilish maqsadida SCADA tizimini joriy qilish hamda elektr energiyani uzatish tizimini avtomatlashtirish ko'zda tutilgan. Afzalligi respublikamizda ishlab chiqarilayotgan hamda yetkazib berilayotgan elektr energiyani onlayn ravishda monitoring qilish, undan kelib chiqqan holda xato kamchiliklarni aniqlash, avariyaviy uzilishlar yoki elektr energiya defitsitini aniqlagan holda tezkorlik bilan bartaraf qilish imkonini beradi. O'zbekiston Milliy elektr tarmoqlari aksiyadorlik jamiyatining ma'lum qilishicha, yurtimizda 250 ming kilometrdan ortiq elektr energiyasi uzatish va taqsimlash tarmoqlari mavjud. Ularning aksariyati mamlakatimiz mustaqil bo'lguniga qadar qurilgan va bugungi kunda ma'nan eskirgan. Eskirgan infratuzilma esa ko'plab elektr energiyasi yo'qotilishlariga olib keladi. Yo'qotilgan elektr energiyasi hajmi bugungi kunda ishlab chiqarilgan umumiy elektr energiyasining 20%ini tashkil qilmoqda. Amalga oshirilayotgan ushbu loyiha ana shunday elektr energiyasi yo'qotilishlarining oldini oladi va yurtimizning chekka hududlarigacha elektr energiyasi uzilishlarsiz yetib borishiga xizmat qiladi.
Hamkorlikdagi loyiha faoliyati hukumatning elektr energetika sohasini dekarbonizatsiya qilish bo'yicha rejalarini amalga oshirishga, qayta tiklanuvchi energiyaga asoslangan 1,5 ming megavatt quvvatni energiya tizimiga integratsiyalashga yordam beradi. O'zbekiston so'nggi paytlarda barcha sohalarda katta reformalarni boshladi. Biz ham ayrim tizimda bo'lsa-da ishtirok etayotganimizdan xursandmiz. Energiya tizimi aholi hamda xususiy sektor uchun xavfsiz va ishonchli tarmoqqa aylanishi juda muhim. Bu jarayonda qayta tiklanuvchi energiya manbalariga e'tibor qaratish zarur. Ajratilayotgan mablag'lar hisobidan tizimni tubdan yangilash nazarda tutilgan. Xususan, sohada raqamlashtirish keng targ'ib qilinadi. Loyiha doirasidagi rejalar amalga oshirilsa, 2030-yilgacha emas, undan keyin ham uzoq yillar energetika tizimida barqarorlik ta'minlanadi. Bundan tashqari loyihadan O'zbekistonni Afg'oniston, Qozog'iston va Tojikiston energetika tizimlari bilan bog'lovchi infratuzilmani rekonstruksiya qilish va kengaytirish orqali Markaziy Osiyoda mintaqaviy energiya savdosini rivojlantirish ko'zlangan. Ayni kunlarda O'zbekiston Respublikasi Prezidenti huzuridagi Davlat boshqaruv akademiyasida Yoshlar ishlari agentligining mahallalardagi yoshlar yetakchilari bilan ishlash bo'yicha shoba xodimlari malakasini oshirish maqsadida o'quv seminari bo'lib o'tmoqda. O'quv seminarida Yoshlar ishlari agentligining 208 tuman bo'limlari hamda hududiy boshqarmalardagi mahallalardagi yoshlar yetakchilari bilan ishlash bo'yicha shoba mudirlari jami 222 nafar xodimlar ishtirok etdi. Ma'ruzalarni Yoshlar ishlari agentligi markaziy apparati mas'ul xodimlari va Davlat boshqaruvi akademiyasi professor o'qituvchilari olib borishdi. Shayxon Tohir tumanida bugun 60 ta mahalla bo'ladigan bo'lsa, shu 60 ta mahalla yoshlar yetakchilarining faoliyatini tuman darajasida muvofiqlashtirib, ularga ustuviy ko'mak beradigan xodimlarimiz. Aynan biz bularni o'qitish orqali nimaga erishmoqchimizki, biz 208 tuman shahar shuba mudirlarini bugun respublika darajasidagi mana shu qarorlar, yangi imkoniyatlar, imtiyozlarni bugun ishlab chiqishda qatnashayotgan insonlarning o'zining ishtirokida bugun o'quv seminarlari o'tib beryapmizki va shu seminarlarni o'sha shuba mudirlar o'ziga bugun o'quv seminarlar orqali olgandan keyin ular o'zining hududiga qaytgandan keyin o'zlarining tuman shahardagi mahalla yoshlar yetakchilariga mana shuni mazmun mohiyatlarini umuman bugun yoshlar bilan ishlash ko'nikmalari qanaqa, yoshlarning muammolarini qanaqa aniqlaydi va unga qanaqa ustuviy ko'mak beradi va o'sha aniqlangan muammolarga qaysi imtiyozlar asosida yechimlar beriladi. Yoshlarning bo'sh vaqtini mazmunli qamrab olish uchun qanaqangi tadbirlar, musobaqa tanlovlar qilish kerak. Barcha-barchasini bugun respublika darajasida bugun kuchli mutaxassislar, professor ustozlar tomonidan seminarda o'tib berilmoqda. Shuningdek, o'quv mashg'ulotlari davomida tinglovchilar o'zlarining qiziqtirgan savollariga mutaxassislar tomonidan javoblar olishdi. Ochiq, do'stona, samimiy ruhda o'tgan muloqotlarda respublikaning barcha hududlaridan yig'ilgan yosh davlat xizmatchilari o'zaro tajriba almashdi. Davlat fuqarolik xizmati sohasini yanada rivojlantirish bo'yicha takliflarni bildirishdi. Yoshlarga berilayotgan imtiyozlar avvalgiga nisbatan juda keng ko'lamda qo'yib berilgan. O'sha yoshlar daftar kiritilgan yoshlarga juda katta imkoniyatlar bor. Hozirgi kunda yurtimizda barcha yoshlarga umuman olganda daftar kirgan ijtimoiy himoyaga muhtoj yoshlarga juda katta imkoniyat berilgan. Mahalladagi yoshlar aynan o'sha daftarga kiritilgan yoshlarga 302 sonli qaror bo'yicha yordamlar ko'rsatishi keng ko'lamda qilib berilgan. Yana bir muhim jihat, o'quv seminarida davlat xizmatchisi imijini yaratish masalasi ham ilgari surildi. Maqsad bitta, yoshlar yetakchilari mahallalarda yoshlar bilan ishlash jarayonida yoshlarga oid davlat siyosatini to'g'ri targ'ib qilish, imkoniyati chegaralangan yoshlar qatlami bilan ishlash, ularga moddiy va ma'naviy ko'mak berish hamda to'g'ri yo'l yo'riq ko'rsatish. Bu jarayon esa ilmiy salohiyatga ega bo'lish lozimligini talab qiladi. Shuningdek, seminar jarayonida yoshlarning fikr va takliflari ham atroflicha o'rganildi. Bir so'z bilan aytganda, ushbu o'quv seminari kelgusida davlat xizmati sohasida yosh kadrlarni bosqichma-bosqich tayyorlash hamda salohiyatli yoshlarni voyaga yetkazishda dastur amal bo'lib xizmat qiladi. Axborot va ommaviy kommunikatsiyalar agentligida ekologiya va atrof muhitni muhofaza qilish davlat qo'mitasi tomonidan matbuot anjumani o'tkazildi. Unda qo'mitaning 2022 yil birinchi yarim yilligidagi faoliyati yakunlari tahlil qilindi. Ruxsati bilan qurilish yer tanlash bu yarim yilda qilingan eng katta natijadan biri deb men o'ylayman. Bu yashil makon umumiy loyihasi. Bo'yicha qilingan ishlar bo'yicha agar qisqa bitadigan bo'lsak, bu umumiy loyiha, ko'p yillik loyiha, 5 yilda 1 milliard daraxt ekish vazifasi qo'yilgan, yilligi 200 milliondan. Buni 103% bajarildi va bajarilgan tashqari hozirgi mana o'zingiz ko'rib turibsiz, anomal issiqda bu ekilgan ko'chatlardan saqlab qolish
avvalambor bunu parvarishiga, sug'orish tizimiga juda katta e'tibor berish va keyingi yarim yillikda amalga oshirgan ishlarimizda bu birinchi yil yarim yillikda qilgan ishlarimizni hisoblagandan keyin tahlildan keyin bu bir ikkita kamchiliklarni bartaraf etish va ularni takrorlamaslik. Ekologiya sohasida amalga oshirilayotgan istiqbolli loyihalarga to'g'ridan to'g'ri xorijiy investitsiyalarni jalb etish hamda vazirlik va davlat idoralari bilan hamkorlikni kengaytirish orqali sohani zamonaviy texnologiyalar bilan ta'minlash hamda kadrlar salohiyatini oshirish maqsadida bir qator ishlar amalga oshirilmoqda. Shuningdek, bu sohada xalqaro tajribalarni o'rganish va xalqaro mutaxassislarni jalb qilish bo'yicha birinchi yarim yillikda 30 dan ortiq ilmiy amaliy konferensiyalar va 5 ta seminar tashkil qilindi va bu seminar xodimlarga bu xorijiy tajribalarni o'rganish, u hozirgi zamonaviy xorijiy tajribalarni O'zbekistonga jalb qilish, tatbiq qilish buni o'rganish bu o'sha bo'yicha juda katta ishlar qilib va bundan tashqari Davlat ekologiya qo'mitasining xodimlari butun o'sha Yevropa davlatlariga, Osiyo davlatlariga chiqib, o'sha hozirgi zamondagi eng ommaviy, eng oldingi texnologiyalarni o'rganib kelib, bizda O'zbekistonda tatbiq qilish bo'yicha juda katta ishlar amalga oshirildi. Ma'lumotlarga ko'ra, atrof muhit ifloslanishini oldini olish va monitoring qilish yo'nalishida 717 ta korxonalarda 346 ta ifloslantirish manbalarida monitoring ishlari olib borilgan. Anjuman yakunida mas'ullar ommaviy axborot vositalari xodimlarini qiziqtirgan savollarga batafsil javob berishdi. Agar qisman qurigan bo'lsa, Toshkent shahar adliya boshqarmasi tomonidan mahalla raislari uchun o'quv seminarlari tashkil etilmoqda. Navbatdagi o'quv kurslarida poytaxtimizning Olmazor, Yakkasaroy va Yashnobod tumanidagi mahallalarning jami 146 nafar raislari ishtirok etmoqda. Joriy yilning may oyida Toshkent shahridagi mahallalarda fuqarolar yig'ini raislari saylovi bo'lib o'tgan edi. Ma'lumotlarga ko'ra, saylangan 579 nafar raislarning 512 nafari oliy ma'lumotli, 59 nafari o'rta maxsus va 8 nafari o'rta ma'lumotga ega. Shuningdek, raislarning 251 nafari birinchi marotaba saylandi. Shulardan 130 nafari ayollardir. Yangi saylangan mahalla raislari uchun o'quv seminarlarini 27 iyundan 13 avgustgacha ikki bosqichda yuqori saviyada tashkil etish belgilangan. O'zbekiston Milliy universiteti binosida Olmazor, Yakkasaroy va Yashnobod tumanlarining mahalla raislari uchun tashkil etilgan mazkur o'quv seminari 1 iyulda boshlangan bo'lib, 1 avgustga qadar davom etadi. Yaqinda o'tkazilgan o'sha fuqarolar yig'ini raislari saylovidan keyin albatta fuqarolar yig'ini raislarimizda bilim va ko'nikmalarni oshirish zarurati paydo bo'ldi. Aynan shu zarurat nuqtai nazardan amalda qabul qilingan qonun hujjatlari mazmun mohiyati ularga demak oddiy xalqchil tilda yetkazib berilyapti. Seminarda mavzusi mahalliy davlat hokimiyati organlari bilan fuqarolarni o'zini-o'zi boshqarish organlari o'rtasidagi hamkorlik va bevosita bog'liqlik. Hozirgi kunda ijtimoiy himoya qilish yo'nalishidagi qabul qilingan qarorlarimiz bu Vazirlar Mahkamasining o'sha 654 sonli qarori yoki ijtimoiy himoya qilish yo'nalishidagi tayyorlangan o'sha temir daftar, ayollar daftar, yoshlar daftari bo'yicha ularni yuritilishi bilan bog'liq bu daftarga fuqarolarimizni kiritilishi, daftardan chiqarilishi, bevosita o'sha fuqarolar bilan bog'liq munosabatlarda demak savol-javob tarzida o'tyapti. Bundan tashqari murojaatlar, aynan fuqaro murojaatlarini ko'rib chiqishda nimalarga e'tibor berish kerak, vakolatli organlarga qay tartibda chiqarish kerak, murojaatni qanoatlantirganlik darajasini oshirish uchun amaldagi qonun hujjatlaridagi tartib taomillar bo'yicha demak javob beryapmiz. O'quv seminarining maqsadi raislarga mahalla institutiga oid hujjatlarning mazmun mohiyatini tushuntirish, mahallabay ishlash tizimini rivojlantirish hamda mahalla raisining asosiy vazifalari, huquq va majburiyatlari, javobgarlik va mas'uliyati borasidagi bilim hamda ko'nikmalarini oshirishdan iborat. Mahalla raislari xalq bilan hokimiyat o'rtasidagi ko'prik vazifasini bajarish to'g'risida ma'lumot bermoqda. Juda qiziqarli o'tyapti albatta. Hozirgi kunda zamon o'zgarmoqda albatta, juda ham ko'p tezlashuv bo'lib o'tmoqda. Shuning uchun mahalla oqsoqollari albatta aksariyati yosh katta ulug' insonlar, lekin shunga qaramasdan biz ham bir qadam oldinda yurib, o'sha zamon bilan hamnafas bo'lib ishlashni, yashashni juda ham istaymiz albatta, shunga harakat qilinmoqda. O'quv seminari interfaol usullarda muloqot, bahs va munozara shaklida davom etmoqda. Qatnashchilar o'zlarini qiziqtirgan savollarga atroflicha javob olishyapti.
Bugun Tashkent City bog'ida muzday festivali boshlandi. Poytaxtimiz aholisi va mehmonlar uchun yuzlab turdagi muzqaymoq, shirinlik va salqin ichimliklar qolaversa, oilaviy ko'ngilochar dasturlar taqdim etilmoqda. Muxbirimiz Rayhona Toshpo'latova festivalning kechki dasturini kuzatmoqda. Hozir ayni daqiqalarda ular bilan bog'lanishga harakat qilamiz. Xabaringiz bor, joriy yilda poytaxtimizda juda ko'pgina festivallar bo'lib o'tdi. Galdagi festival esa yozning qaynoq mavsumiga ayni muddao bo'ldi. Sabab Tashkent City'de tashkil etilgan muzday, ya'ni muzqaymoq va salqin ichimliklar festivali aholimizga manzur kelmoqda. Qo'limdagi mazkur muzqaymoqni esa men albatta o'zim uchun xarid qilganim yo'q, buning o'z egasi bor. Hozir ularga beramiz. Mana bu muzqaymoq sizga. O'z muzqaymoq yedingizmi? Ha. Qanaqa ekan ta'mi? Zo'r ekan. Hozir yesangiz ham tomog'ingiz og'rib qolmaydimi? Yo'q. Oshpazsan? Assalomu alaykum. Kayfiyatlaringiz qanaqa daraja? Kayfiyatlarimiz juda ham yaxshi. Bugungi mana bu tashkil qilingan muzqaymoq saylida nabiralarim bilan aylanib hordiq chiqaryapmiz. Muzqaymoqlar turli tumanlari bor ekan. Hozir iste'mol qilib ko'rdik, juda ham yaxshi ekan. Juda ham xursandmiz. Tashkilotchilarga kattakon rahmat. Rahmat. Kuningiz yaxshi o'tsin. Tashkil etilgan mazkur festival doirasida bilasizki, muzqaymoq insonning hovurini tushirishga, albatta kayfiyatini ko'tarishga ham xizmat qiladi. Ko'rib turganingizdek, aholimiz juda ham ko'p, ya'ni nafaqat poytaxtimiz aholisi, balki viloyatlardan ham mehmonlar tashrif buyurgan. Ko'rib turganingizdek, bizning orqamizda esa konsert dasturi bo'lib o'tmoqda. Ya'ni u yerda yosh kattalar ham, bolajonlar ham ishtirok etishmoqda. O'zlari qo'shiq kuylashmoqda yoki turli xil o'yinlar ham o'ynashmoqda. Eslatib o'tamiz, mazkur festival 3 kun davom etadi. Agar hali siz kelmagan bo'lsangiz, marhamat 3 kun ichida kelishingiz mumkin. Bizda hozircha shular. Bizni kuzatishda davom eting. Rahmat studiya. Eslatib o'tamiz, biz muxbirimiz bilan jonli tarzda bog'lanishga harakat qildik. Shuning uchun efirda uchragan ba'zi texnik nosozlik uchun uzr so'raymiz. Mana shu kayfiyatda sizlar bilan xayrlashamiz. Yana ko'rishguncha, salomat bo'ling.